Har sahar turaman har yon begona. Dorixonam ichra ulkan g'amxona. Yo'q bir dilkashim, yo'q bir parvona. Musofir yurtlar yig'ladim ona. Erkalab ko'ngilni sabrga o'rab, Xudodan sabrimga qanoat so'rab, tuproqqa qorishgan qadrimga qarab, musofir yurtlarda yig'ladim ona. Dunyoning tugalmas ishlari yolg'on. Ko'ksimga qadalgan nishlari yolg'on, bahori yolg'ondir, qishlari yolg'on. Musofir yurtlarda yig'ladim ona. Men ketay, mayli shu safarim armon. Topganim sarob tura, quchganim hijron. Kechalar uxlamay bir chetda pinhon. Musofir yurtlarda yig'ladim ona. Alamlar aylaydi yuragim pora. Qo'shilib yig'laydi g'urur bechora. Dardimni ko'zimdan oqsizam zora. Musofir yurtlarda yig'ladim ona. Ko'ngillar yig'laydi, yig'laydi zamon. Zaminlar qaqshadi, xafalol osmon. Didorni kutyapman, sog'indim yomon. Musofir yurtlarda yig'ladim ona. Yana bir kelganda hislarim g'olib. Ko'ngilni yupatdim, g'ururim qolib. Onajon g'azabim ko'z yoshdan olib. Musofir yurtlarda yig'ladim ona. Sevgilim erkalab sochin o'rolmay, o'zimga xon, o'zimga bek yirolmay, qadirdon do'stimning to'yin ko'rolmay, musofir yurtlarda yig'ladim ona. Ranjitdim sizni ham qalamim tutib, oy o'tdi bormoqda yillar ham o'tib, dunyoga sig'magan alamim yutib, musofir yurtlarda yig'ladim ona. To'lqinni sog'inib yig'laydi qirg'oq, meni qiynagan beshafqat firoq. Men shunday soddaman, men shunday yig'loq. Musofir yurtlarda yig'ladim ona. Bu kunlar oldida ojizman, ojiz. Ichimda dardim ko'p, ocholmam og'iz. O'zim bilan bir o'zim qolganda yolg'iz. Musofir yurtlarda yig'ladim ona. Bu ham bir qismatda, bu ham bir taqdir. Haqlari yolg'ondir, yolg'oni haqdir. Yigit yig'lamas degandim axir. Musofir yurtlarda yig'ladim ona.